Bordi keldi yo'qoldi. Aytaymi sababini? Xarajat odamlarni berib qo'ydi adabini. Telefonda gaplashamiz, bahonamiz ob-havo. To'rtta nonu yo'l kira bo'lib qolgan muammo. Yoshlarga qiyin bo'ldi, gazga, suvga, svetga maoshlari yetmayapti. Yer solig'i, axlatga. 60-, 70-yillarga bir qaytaylik, bolalarga yoshligimiz ertagini aytaylik. Eshigimiz taqillatib to'la-to'la yo'q edi. Hamma ish bilan ovora, qornimiz ham to'q edi. Obkash degan narsaga chelaklarni ilardik. Quduqdan suv tashib kelib, idishni to'ldirardik. Tanchaga cho'g' olib kelib bosib qo'yib kuliga 1 kilo un berardi buxonkani puliga. Hammamizni uyimizda o'choq, tandir bo'lardi. Nonga ha deb chopmasdan non patir yopilardi. Chiroqning idishiga kerosinni quyib olib, qorong'ida o'tirardik. Lampa shisha yoqib olib. Taxmonda o'rin, ko'rpa, mebel divan qayoqda? Yerga joy solib uxlash moda edi hamma yoqda. Televizor deganlari boynikida bo'lardi. Kino boshlanib qolsa, mahalla jam. Mehnatni rosa qildik. Tilimiz ham bir qarich. Binoyiday o'tiribmiz. Sochlarimiz oqarib. Endi birorta uyni tandiri, o'chog'i yo'q. Hamma narsa avtomat. Hamma kasal, sog'i yo'q. Mehr ko'zda yaqinlarni ko'zingiz bilan ko'ringlar. Oqibat yo'qolmasin. Diydorlashib turinglar.